Asse. Donik? Qani? Nima gap? O'zim. Nazang zo'rmi? Nima gap? Gapir qani? Telefonni nimadir devding? Pul kerak o'rtoq. Pul qanday kerak, og'ayni? So'ramagan joyim qolmadi, og'ayni. Nechi pul kerak? 200 ming, 100 ming, ayt. 200 ming, 100 ming sani vaqtingni olaychi deyman. Qancha kerak? 1000 kerak, o'rtoq. Senga? Ijaraga moshin olib urib yubordim. $1000 kerak senga. Man $1000 pulim yo'q-ku. Man o'qiyman, og'ayni. Uydagilardan pul olaman. Shuni o'zida bir 20 30 ming sarflasan. Agar yo'q bo'lmasa, mana shu telefon yo'q. Nasib bo'lsa, yangi yilga yangilamoqchiman. Hazillashyapsan. Hazillashdan tashqari, man hazillashgan odam tushaman. Birovni hazillashganman san bilan. Agar ol, aqlini bir amallab topamiz. Bo'rangga shukur, og'ayni. Sog' bo'lsin, yo'l yo'q. O'zing hech narsa qilmadingmi? Shukur. Hammasi yaxshi. O'ylama, temir topiladi, topiladi.